Ustoz, biz yashab turgan joyda o'lik yuvchi g'assollar kam. Shuning uchun men g'assolga yaqindan yordamlasha boshladim. Bu ishning hukmlarini tushuntirib bersangiz. Chunki bu yerda umrida namoz o'qimagan kishilarning o'ligi ham yuviladi. Bu xizmat uchun marhumning yaqinlari pul ham berishadi. Shu mumkinmi? Qayerda bu kishi? Yashab turgan. Musulmonlarning. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida g'assol bo'lib ishlash joiz narsa, bu shariatda harom qilingan emas. Ya'ni musulmonlar uchun kerakli ishlardan, go'rkov bo'lib ishlash, masalan, g'assol bo'lib ishlash. Endi musulmonlar bir-biriga shunaqa xizmatchi, kimdir sartarosh bo'ladi, sochini oladi birovni. Kimdir taksichilik qilib turib, odamlarni yukini olib berib pul oladi, kimdir kamaz aidab yukini tashib beradi. Musulmonlar odamlarni Alloh taolo ba'zisini ba'zisiga xizmatchi qilib rizqlantirib qo'ydi. Bu Allohning sunnati shunday bo'ldi. Bir-birini inson mana shunday qilib jamiyat shu bilan komillashadi. Jamiyatda kerak bo'lgan ishlardan bu g'assollik ham jamiyatda kerak bo'lgan narsa. Shuning uchun bundagi masalan yo'l ko'rsating deganda men g'assollikni hozir bu nimada o'rgatish nimamizda hozir imkon yo'q bu yerda. Uzoq vaqt ketadi. Bunda fiqh kitoblaridan o'qib nima qiling, mana nimani muxtasar luqoyani sharhida o'lik yuvish haqidagi darslarimiz bor edi. O'shalarni eshitsangiz ham to'liqligicha o'lik yuvish haqida gapirganmiz inshaalloh. O'shani hukmlarini, fiqhini yaxshi o'rganib oling va buni tajriba bilan ham, masalan, bizda ko'pincha bu narsa g'assollar tajriba bilan yaxshi o'rgatadi, yaxshi biladi bu narsalarni yo'lini. Yuvish, kafanlash ishlarini o'sha tajriba bilan va darslarni eshitib o'rganing. Keyin pul olish masalasiga kelayotgan bo'lsak, bu joiz narsa bu. Chunki bu siz xizmat qilyapsiz u yerda. Xizmat qilib pul olish bo'ladi. Bu narsa inshaalloh bu agarda bir shar'an haromligiga dalil kelmadimi, bu narsa asli halolligi ruxsat deyiladi. Vallohu a'lam.